Zabosda bu yerdan mevalarni olamiz, oh, olmamiz zo'r ekan. Qara, Durdona. Yaxshi ekan. Man qara, man nataman olmalarni yurtdan, sen shunday o'tibsan, buni olib ber. Man nataman. Nereden chiqsan? Yaxshi, kim edi u qiz? Xolamni qizi. Xolosini qizi bilan ishlab yuribsiz bu yerda? O'sha dedilar, bu yerda xarajatga keldik, u yerga kelmadida, birga xarajat deb turib kelmadik. Hozir bir minut, opam telefon tushdi. Alo. Yaxshi. O'zingiz ishdan yaxshimisiz? Doritalda xarajat etib berdim. O'zim doimni qizi edi, doimni qizi bilan xarajat etib turibman. Shunday bo'ldi, va u yerga kelmadilar, birga xarajat etadi deb kelmadik. Yo'q, bilasan-ku, xiyonat yo'q qilsang, axir jonim, yaxshi qo'ydim. Ha. Kim bilan gaplashib turadingiz? Hech kim ya, xolamni qizi urib turibdi nedasida. Mavlda, man qarasa, man 1 kilo, yo'q, 2 kilo mandarin o'lchab tur. Ha, ishlabilsanmi? Tushunmadim, o qiz kim? No deb hiringlashib yotadingiz? Ne-ku man amma xolamni qizi. Amma xolozni qizi. Sizda xolozni qizi yo'q edi o'xshaydi. Sen mani xotin, xotin. Man 2 minut vaqt bor. 2 minutdan keyin meni ko'rmaysan. Adashib ketdim.